tibbiyot sohasida umuman islohotlar qilinmagan desak, bu ham adolatdan. Lekin mana shu 3 yilda ichida qilgan harakatlarimiz bilan zo'rg'a ushlab turibmiz. Tasavvur qilinglar, agar 16 yil bo'lganda nima bo'lardi vaziyatimiz. Shavkat Mirziyoyevning ushbu e'tirofi xavotirli savolni o'rtaga tashlaydi. O'zbekiston tibbiyot tizimi uzoq yillar davomida isloq etilmagan bo'lsa, koronavirus qayta bosh ko'targanda unga qarshi qanday kurasha olishi mumkin? Zotan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti dunyo mamlakatlari kuz va qish faslida virus qayta bosh ko'tarishi ehtimoliga tayyor turishlari kerak deb aytdi. Now it is critical that countries monitor flu activity. Mamlakatlar grippni ham kuzatib borish kerak. Ikkala virusni ham nazoratdan chiqarmaylik. Xavf ostidagi odamlarga vaksina berish joiz. Bu yil bu ayniqsa ayni choralar muhim. Chunki kasalxona va shifokorlarni himoya qilishimiz zarur. O'zbekiston ham qator choralarga qo'l urmoqda. Bu yil aholi mavsumiy gripp va pnevmoniya, ya'ni zotiljamga qarshi emlanishi aytildi. To'g'ri, bu koronavirusdan himoya emas, lekin ahvolni bir qadar yengillatishi mumkin. Shuningdek, niqob taqish va ijtimoiy masofa saqlash kabi choralar ham o'z kuchida qolmoqda. Lekin kiritilayotgan ba'zi tadbirlarga nisbatan ayrim shifokorlarda norozilik ham uyg'ongan. Mahalla faoli, profilaktika inspektori va patronaj hamshirasi birgalikda uyma yurib, har bir masalan o'sha xonadon egasi bilan tushuntirishlar olib borish kerak ekan va shu asnoda har bir xonadonga bittadan o'sha koronavirusga qarshi davolanish tavsiyasini qo'llanmasini berib kelish kerak. Bunday olib qarasangiz, bu nima beradi? Aholi shusiz ham biladi, koronavirus nima, u qanday yuqadi, nima qilsa, masalan, o'zini himoya qilish mumkin, biladi. Buni o'sha aytaylik, o'sha uch kishini hayotini xavf ostiga qo'yib, yoki o'sha gaplashilayotgan xonadonni xavf ostiga qo'yib, bunaqa qilib uyma yurish menimcha mantiqsizlik. Ba'zi shifokorlar o'tgan oylar davomida kasalxonalar va poliklinikalarda kerakli jihozlar, tibbiy asboblar va himoya vositalari yetishmasligidan shikoyat qilishgan edi. Shavkat Mirziyoyev ham o'zining so'nggi chiqishlarida chet ellardan tajribali shifokorlar taklif etilayotgani, ayni paytda tibbiy jihozlar, uskunalar va dori-darmonlar keltirilayotgani haqida ham aytmoqda. Oxirgi bir oyda barcha hududlarda koronavirusni davolash o'rinlari va nafas olishni yengillashtirish apparatlari sonini bir necha barobar ko'paytirdik. Bemorlarni davolash tartibi va usullari yangilandi. Tez tibbiy yordam xizmati kuchaytirildi. Ayni paytda bu tibbiy uskunalar va jihozlar koronavirus qayta bosh ko'targanda yetarli bo'ladimi yoki yo'qmi degan savol ham bor. Chunki o'tgan oylar davomida qator o'zbekistonliklar ijtimoiy tarmoqlarda yozishgan va testlar, tibbiy dorilar va asbob-uskunalar, hatto kasalxonalarda o'rinlar yetishmasligi haqida bildirishgan edi. Ba'zi mutaxassislarga ko'ra, kuz va qishdagi sovuq mavsumi qanday o'tishi nafaqat hukumatning, balki aholining ham sa'y-harakatlariga bog'liq bo'ladi. Buni faqatgina ijtimoiy masofa saqlash, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilish, yuz niqoblaridan foydalanish, jamoat joylariga bormaslik, jamoat anjumanlari, to'ylar, ma'rakalar, tug'ilgan kunlar tashkil etmaslik va bulardan ilojini boricha uzoq tutishgina mana shu koronavirus infeksiyasini ommaviy gripp mavsumida ko'payib ketmasligini oldini olish mumkin. Undan tashqari, aholi uchun arzon dori-darmonlar, antiseptiklar, himoya anjomlari bilan ta'minlash lozim. Hamma insonlar o'zini immunitetini baland ushlash uchun immunitetni ko'paytiruvchi dori vositalari yoki oziq-ovqatlardan ko'proq iste'mol qilishlari lozim. Har yil sovuq kunlar boshlanishi oldidan aksar qishloq joylarda va qator shaharlarda ham aholini bir masala o'ylantiradi. Bu gaz va svet. Ammo koronavirus xavfi real turgan bir sharoitda bu yilgi qish mavsumida ahvol qanday bo'ladi degan savol ochiq.
Lekin ba'zi o'zbekistonliklar hozir chetga sotilayotgan gaz hajmi kamaygani uchun balki ichki ehtiyojga ko'proq ajratilar degan umiddalar. Ko'pchilikda xabari bor qishloq joylarda gaz masalasi muammo bo'lib turibdi. Gaz elektr energiyasi shu kuz mavsumi doimiy gripp mavsumi desa ham bo'ladi. Kuz oxirlab qish boshlanganda grippga chalinishlar ko'p bo'ladi. Bu ehtiyot bo'lish kerak. Buning sababi havo sovishi. Gazsiz joylarga iloji boricha ko'mir, o'tin va hokazolarni arzon narxda tarqatish kerak. Gaz past joylarga gazni berish kerak. Ayniqsa maktablarga sifatli ko'mir, sifatli pechkalarni o'rnatib ishlatish kerak degan fikrim bor. Karantin va cheklovlar natijasida moddiy jihatdan xalq ta'bir bilan aytganda yo'g'on cho'zilib, ingichka uzilgandek bo'ldi. Ya'ni kelayotgan kuz va qish mavsumiga ko'plab odamlar kam xarj bo'lib kirmoqdalar. Lekin O'zbekiston rahbarlari ham o'tayotgan oylardagi xatolardan yetarlicha xulosa chiqarishayotganini bildirdilar. Hozirgi savol esa xuddi shunday sharoitda, sovuq kunlarda O'zbekiston aholisi koronavirusdan qanchalik himoyalangan bo'ladi?